Ben Özbeyli'de bolle bana kopunca kigende ayol kişinin dersi bu ne kadar uyar temelde gepleşmeydi digen nersi miyasta turadı. Erkek kişi hatınını geçin akı iş anadı. Oyliydi şu bana hatınımı hayaliye ne koçası giyen bu ne kadar yaman nersiyle kemiydi dedim. Çünkü şu ne kadar et katam kılarken. Erkeklerimiz getirmiş kocizi açın. Kocizi açın. Siz ailenizde şu nasıl bomu yaptım iken, şu hatın sizi hatın izmez mi iken? Assalamu alaikum, az abonacılar. Bugün hem aldığım kursatularımızdaki man komentariyelerini korup, yine bir dahşat halatı ab çıkışı cazım kıldım. Kanı şu savallı bir gelişim, eşliğince. Sizge bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Lekin ochiq oydin yozganim uchun uzr. Hayot shuni majbur qilyapti. Erim bilan 11 yil bo'ldi. Turmush qurganimga 2ta farzandimiz bor. Lekin shu 11 yil ichida muammolarimni yozsam kitob bo'lib ketadi. Shuning uchun qisqaroq qildim. Erim bilan jinsiy hayotimiz 0. Umuman menga e'tibor bermaydi. O'zim jicha oro bersam xunuk so'zlar bilan haqorat qiladi. Hurmat ham qilmaydi. Moddiy yordam uni aytmasam ham bo'ladi. Mehr bermaydi. Birga bo'lsak faqat men harakat qilishim kerak ekan. Uydagi muammolar jonimga tegdi. Yaqinda operatsiyadan chiqdim. Na yonimda turdi, na moddiy yordam berdi. Men esa umuman erim bilan qo'shilganda qoniqmayman. O'zimni o'zim qoniqtiraman. İlacı yo'ligidan. Hatta oylik maaşımını alıp qo'ygani uchun pulga muhtojligimdan bir erkek kişini taklifiga rozi bo'lib, u bilan jinsiy yaqinlik qilib yuribman. To'g'ri bu yo'l harom, lekin nima qilay? Uraversa, mehr bermasa, muomlasi yo'q. Ko'nglini topish uchun nimalar qilmadim. Doim o'zim ustiga chiqib sakrayverish ham jonimga tegdi. Hech bo'lmasa dinimizde ham aytadiku, ayol kişi moddiy tarafdan, manevi tarafdan erkek kişi o'z bo'yniga olish kerak deb. O'zim bir tashkilotda ishlayman. Oilaga yordamim tegadi, sizdan iltimos. Internetda, YouTube'da, Facebook'da mana shu masalalar bo'yicha erkek kişilerga murojaat qilsangiz. Erim ko'chada yuradi, qo'lida telefon. Zora mana mana shunaqa ishtirishlardan sal o'ziga kelarmikan, lekin o'zi ham ko'p xiyonat qilgan. Iltimos, oldindan rahmat. Bir paytlar otalar so'zi aqlli ko'zi piridachasi bo'lardi. Hozir shu narsani o'qiyotganimda o'sha Karim akamlar bo'lardilar. Bir paytlar shu yoshligimda ham o'shani bir ko'rsatuvda chiqqanda shu narsa xayolimga kelyapti. Xuddi savollarni o'qib berganda bu yasama savolmikan deb o'ylardim. Ana vaholanki o'zim ko'rib turibman. Bu ham bitta savol emas. Bunaqa savol ko'p. Endi keling, oilada er-xotin o'rtasida disgamiya. Bir-birini umuman o'sha tushunmagan yoki boshida yaxshi bo'lgan, keyin 11 yil bo'lgan bo'lsa, o'zaro noto'g'ri harakatlar bilan garmoniya yo'qolib ketgan. Ayol kishini demak pozitsiyasiga qaraydigan bo'lsak, bu men faqatda pozitsiya deb aytaman, chunki seksopatologlar er-xotinni birga qabul qiladi. Bu qozi emas, hali bilan yarashtirib qo'yadigan, biz ikkalovini eshitamiz doim. Bu ayol kishini pozitsiyasi bo'yicha, demak, erda muammolar yo'q, er qaramaydi, moddiy yordam bermaydi. Jinsiy yaqinlik qilganda ham ayolini, demak, seksual rapto deymiz, ya'ni seksual qullikdan talab qiladiki, uni hamma aytgan narsasini bajarish, ya'ni qargal ustiga chiqib sakratish yoki boshqa qilish yoki bu ayolning gapidan men nega pozitsiya deb aytaman? Chunki bular faqat o'zini tomonidan, erini tomonini faqat yomon, hech qanaqa yaxshi tomoni yo'q. Ishtama qilmagan, ikkita bola orttirib olgan u, yoki 11 yildan beri yashab yuribdi. Negadir.
Ko'chada yuradi, qo'lida telefoni bor. Yaxshi odam emas, yomon, yomon, yomon. Yaqinlik qilganda ham bu ustiga chiqib sakrar ekan. Erkak kishiga emas, bu ko'proq ayol kishini o'ziga kerak. Biroz sakrayotgan bo'lsa. Men o'zim pozitsiyam to'g'rini aytaman. Demak, yaxshi ko'rmagan bo'lsangiz, nimaga aytdingiz? Nega ikkita bola ottirdingiz? Qatardir ishtirgansiz, boshqa qilar ekansiz, aqlingiz bor ekan, boshqa qilar ekan. Oilada garmoniya bo'lishga, o'sha bir-biringiz bilan yaxshi bo'lishga, u sizga xiyonat qilayotgan, u deb yozibsiz, endi men xiyonat qilyapman deb yozibsiz. Nima qilsam bo'ladi? Shu mo opravdaniye. Nima qildingiz? Siz shu eringiz bilan o'zaro baxtli hayot kechirish uchun kimga murojaat qildingiz? Mayli, oddiy psixolog, seksolog, seksopatolog, bala battar, hammasini yo'l yo'rig'i bor. Ba'zi holda oddiy oila psixologi ham yordam beradi. Agar uyalayotgan bo'lsangiz, undan chuqurroq narsaga. Sizda seksual problema yo'q. Sizda boshqa narsa. Ko'pincha odam individual holatda o'zini hamma tomondan oqlab oladi. Hamma balani yo'qotiniga yeriga qo'yib qo'yaveradi. U odam ham shunga o'xshagan bo'ladigan bo'lsa, ularning o'rtasida hech qachon garmoniya bo'lmaydi. Intilish ham yo'q bir-biriga yaqin bo'lishga. Bizning o'zbeklarda bolalar mana ko'pincha kelganda ayol kishini darsi bunaqa uyat temalarda gaplashmaydi degan narsa miyasida turadi. Chunki ayollarni bizda hamma vokira deb shunaqa tarbiya olgan bo'ladi deb. Uyaladi bunaqa narsalardan deb. Hamma narsani hayot yaxshi biladi. Bolalarning kelgusi uchun harom narsalarga, boshqa narsalarga fikriga ham kelmaydi. Erkak kishi xotiniga shunaqa ishonadi, o'ylaydi, shu mana xotinimni xayoliga, ko'chasiga ham bunaqa yomon narsalar kelmaydi deb. Shunga shunaqa e'tiqod ham qilar ekan. Vaholanki mana bu endi men erkaklarga murojaat qilmoqchiman va ayollarga ham. Shunaqa ayollar ko'pmi? Shunaqa qiyinchilik bo'lib qolganda pul uchun yoki boshqa uchun begona erkak bilan yotib yurish. Mana shu emasmi prostitutsiya? Prostitutsiya degani shu o'zini sotish. Bolalaringiz o'ylamaysizmi ikkita bola bo'lsa? Nima uchun pul kerak sizga? Bolaga yedirishmi? O'sha g'irtlik qilib, kechirasiz, qo'pollik qilib eting endi. Shu topgan pulingiz bilan o'sha bolalarning qornini to'yg'izasizmi yoki o'shanga kiyim olib berasizmi? Shu halol mi? Islomni Xudoni tilga olib aytyapsiz, mana bunaqa deyilgan, mana bunaqa deyilgan, ilmi bordek odamdek. Hech qanaqa bunaqa narsaga oprovdaniye yo'q, hech qachon bo'lsa bo'lmaydi. Men hammaga aytaman. Birinchi bo'lib, yangi turmush qurdinglarmi? Yaxshi ko'rib tegdingmi? Shu saqlab qoringlar sirin. Er xotinning o'rtasidagi bo'lgan birlamchi shu muloqotni, shirin hayotni. Siz ham san ham bitta tildan chiqadi. So'kishi ham shu tildan chiqadi. Azgina er yoki xotin aqlliroq bo'lsa, bir so'zdan qolsa, doim shu oilada tinchlik, omonlik bo'ladi. Onam pedagog, mana professorlar hali mana har hafta maqola yozib, mana har bir ishlarimni ko'rib, boshqa baho qiladi. Bitta narsani aytadi. Oilada tinchlik bo'lish uchun yoki yer yoki xotin bir so'zdan qolib, tildan o'sha zahar so'zlardan qolib, yomon gap eshitsa ham, uni hazilga bo'lib chiroyli gapiriladigan bo'lsa, o'sha yerda deylar doim yaxshilik bo'ladi. Bizning oilada ham men har xil ahvolda endi erkak kishi bo'ladi, ba'zida o'sha yoshli paytda bilmasdan qanaqadir noto'g'ri jahlda bu narsalar gapirilgan bo'lsa, bolalar ham, ayolimiz ham darhol uni hazilga urib yuborishadi. Voy undaqami bunaqami kulib xayoldan chiqib ketadi shu narsa, keyin bir pas turib o'ylaysiz. Yaxshi ham shunaqa qilar ekan deb. Agar shuni o'zida u ham sizga qarab bir narsa otganda,
Hemen artık partilem, aile bizim getirdi. Bu teyem kıldı şuna kakvalı. Yeri bar kıladigen, yok kıladigen hatın diyemiz bize de. Bar kıladigen hem yok kıladigen hem hatın. Hani mifoloji de dedi. Hani erkek kişinin nimanı ayol kişini eğer kandırmasın, atıp taşıyman sana dese erkek kişi hiç deme kılamaz ki. İplamaz ki ayol kişi. Lekin ayol kişi neyse sen şu erkeğini kandırmasın, atıp taşıyman ise erkek kişinin ayol kişi karkana kaçırken erkek kişinin kandırırlarken. Mifoloji de var. Bu katka psikoloji ne hem ne kadar biz hani bir Suçi'de kursumuz bugende Profesör Damla şundan borsa geniydi. Ben şunu eslab kadı etmek için ki ayol kişinin kolu da cüde köp makri var. Bekarga halkımızda 40'ta tüyüge yük boladı yetilmeydi. O'ziga xohlagan ayol har qanaqa erkakga yoqolaydi. Ha siz begona bitta erkakga yoqibsiz, demak sizda bor o'sha ayollik narsa. A nimaga juft halolga berilmaydi? Nega nikohli yeriga berilmaydi? Nega shu bilan yaxshi bo'lishga harakat qiling? Yo'q, sizning ichingizda shayton kirib olgan, o'sha qo'ymaydi o'sha narsadan to'g'ri fikrlashingizga. Qarshi ikki qo'ldan chiqadi. Jinsiy hayotda ham xuddi shunaqa. Oldin xohish bo'ladi. Ondan keyin uni realizatsiya qilish uchun o'sha preludiya, libido kuchayib, keyin kontakt, o'sha painting boshqa narsalarga o'tamiz. Siz uni xohishi bo'lgan paytda, sizga ma'muncha o'sha e'tibor berib kelayotgan paytda siz nima desangiz bo'ladi. Ana shunda o'rgatilgan hamma narsalar, hamma makrni ishlatib erkak kishini ramqovasi bo'ladi. Erkek kişiye zor bo'lsa, bo'ldi, shuni qulli bo'ladi. Shu narsani qaytarish uchun orqangizdan yuraveradi. Bu inson qiyin emas. Lekin agar siz jonimga tegdi, qilmayman, andoq ma'munda bo'lmaydi hech qachon. Shirin hayot bo'lmaydi. Hayot o'zi asli ayol kishini shu sabrga bog'liq deb aytamiz. Ayol kishi xohlasa, turmush bo'ladi deb aytaman. Ayol kişi xohlamasa turmush bo'lmaydi. Agar bor shunaqa holatlar, Xudoni eng yomon ko'rgan narsasi, lekin halol narsasi taloq. Bo'lmaydigan bo'lsa, taloqingizni olib, undan ko'ra uyda o'tiring. Begini boshqa odamga xohlasangiz, ana uyda chiqqandan keyin boshqasiga nikohga o'tib, turmush qurib yashang. Hammasini halol yo'llarini ko'rsatib qo'yilgan-ku. Erkaklarimizga aytamiz, ko'zingizni oching. Ko'zingizni oching. Sizning oilangizda shu narsa bo'lmayaptimikin? Shu xotin sizning xotiningiz emasmikin? Bu birinchisi. Ikkinchisi ayollarga. Bu yo'l bilan luqma yeb, bolalaringizga yedirib siz nimaga erishasiz? Xulosam maslahatim. O'zi sizlarni tosh bo'ron qilish kerak o'zi asli. Lekin Xudo tavba qilganlarni yaxshi ko'radi. Hali joningiz uzilmagan buguncha tavba qilish kerak. Hurmatli obunachilar, mana bugungi shu ko'rsatuvimizga ham bo'lgan o'zingizni fikringizni bildirishingizni iltimos qilardik. O'ylaymanki, yaxshi savob bo'ladi. Shunaqa erkaklarimizga ham, ayollarimizga ham. Mana shunaqa ahvolda o'zingizni tarbiyangizdan bizni milliy qadriyatlarimizdan va e'tiqodimizdan kelib chiqib nima tavsiya qilgan bo'lardingiz? Va albatta ko'rsatuvimizni bo'lgan o'zingizni fikringizni bildirsangiz 1 balldan 10 ballgacha. Keyingi ko'rsatuvlarni albatta mana
sizdan berayotgan kommentariyalaringizga va baholaringizga tayanib tayyorlaymiz. Salomat bo'linglar. Xayr.